Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz she'rsevar do'stlarim, hurmatli birodarlarim, sizlarga o'qib beradigan she'rimiz Allohimga havola. Bir visol she'ri. Sinfdoshim Munavvarxon Soliyevaga. Qissa. Sinfdoshlar bir-birimizni sen deb aytar edik. Shunga ko'ra she'rimizni sen lafzi bilan yozdik. Zero sinfdoshim o'zi ham shuni xush ko'rdi. Kalomlaring chiroyli, so'z zargari desam oz. So'zlaringdan non yopib, umrim bo'yi yesam oz. 60 yil avval O'shda yo'qotib topdim O'shdan. O'sha kungi vast visol shirin bo'ldi go'sht oshdan. Sinfdoshlik yillarimiz haqda ancha sayradik. Bir soat vaqt ichida 60 yilcha yayradik. Ota ko'rdi to'yiga bizni visol hol bo'ldi. Yuzlardan taraldi nur, mehmonlarning so'zlari qaymoq bo'ldi, bol bo'ldi. Yuzlardan taraldi nur, tillardan to'kildi dur. Bizni tabriklab kulib, kulib shoxida ochilgan gul. Dasturxonda baraka ko'payyapti, ortyapti. Bizni esa sinfdoshlik muhabbati tortyapti. O'rtoq, sen ol oshni deb, u menga uzatyapti. Sen ol deyman men unga, mehmonlar kuzatyapti. Bir-birimizga to'ymay, elga kino bo'ldik biz. Nima bo'lsak ham shukur, sevinchlarga to'ldik biz. Qo'shnimga kelinchakmish, nevarasi eshitsam, shodligi tugamaydi, shodligim tugamaydi, har kun raqsga tushsam. Qissadan qissa. Bir yil o'tdi, visol yo'q, shodlik kelib ketibdi. Sinfdoshlar bir ko'rishib maqsadiga yetibdi. Aytib netib turaman YouTube'da gap so'zimni. U ko'radi suratim, ko'rmasa ham o'zimni. Ul sovg'asi ro'molcha, yilga yetarli visol. Bemorga-da tez-tezmas, beriladi asta bol. Ko'p ko'pda behad ko'p isrof, visol ham shunday o'rtoq. Uchrashing der kattalar, chin dildan sog'inibroq. Sog'inch ezsin yurakni, Allohga yetsin nola. Inshaalloh bor umid Robbimizga havola. Inshaalloh, inshaalloh, farmoni ulug' Olloh, niyatu umidimiz bir o'zingga havola. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu.